سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله عليهم ولا الضال. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن. Bu qanday joy o'zi? Bu ibodatxona. Ularning xudosi qani? Men hech qanday buddani ko'rmayapman. Shunga qaramay ular bor vujudlar bilan ibodat qilishmoqda. Yo'q, to'xtang. Bu odamlarni o'ldirmang. Bu yerda emas. Bu odamlarni o'ldirmoqchi bo'lsangiz, birinchi bo'lib meni o'ldirishingizga to'g'ri keladi.